Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Bugun Data o'quv markazida quvonchli voqea, yana bitta bitiruv kechasi. Bugun 100 dan ortiq o'quvchilarimiz o'z sertifikatlariga ega bo'lishadi va ustozlardan keyingi ish va praktika uchun yo'llanma olishadi. Bundan tashqari bo'g'irsoq taym ham bo'ladi. Qani, ketdik. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib bersangiz. Rahimbek Shahzod. Shahzodbek, qaysi kursni ketdingiz? PHP. PHP? Bizoyatda. Zo'r. Qanaqa bo'ldi PHP kursi? Zo'r oldi. Nimalar o'rgandingiz? HTML, CSS, SAS, Bootstrap, keyin dasturlashni o'tgan vaqt PHP, OOP, Laravel. Dars sizga yoqdimi? Qanaqa bo'ldi? Aniq yoqdimi? Ha. Bolajonlar. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib bering. Zinatbay va Azizbek. Azizbek, robototexnikada o'qiyapsizmi? Ha. Qanaqa bo'ldi kurs? Zo'r, yaqdi. Yaxshi bo'ldimi? Ustozingiz yaxshi o'rgatdilarmi? Ha. Endi bu yog'iga nima qilasiz? Men de veb dasturlashga boryapman. Datada. Juda yaxshi. Demak, darsni davom ettirasizmi? Opsangizga ham sog' bo'ling. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ismingizni ayting. Safarbayev Nodirbek. Nodirbek, qaysi kursni tugatdingiz? Robototexnika. Robototexnika. Qanaqa qiziq bo'ldimi kurs? Qiziq. Endi bu yog'iga nima qilasiz? Endi veb dasturlash. Ham veb dasturlashni o'rganasiz. Omad tilayman. Sog' bo'ling. Xayr. Bizda bo'g'irsoq taym bo'lyapti. Har doimgidek bu Data o'quv markazining urf-odati, ya'ni bitiruv kechasidan keyin albatta bo'g'irsoq tarqatiladi. Bu yaxshi niyatda, ularga omad tilash uchun qani ketdik. Assalomu alaykum. Ismingizni aytib qo'ying. Bobur. Boburbek, qaysi kursni tugatdingiz? Robototexnikani tugatdim. Robototexnika. Qanaqa bo'ldi, qiziq bo'ldimi? Ha, qiziq bo'ldi. Kodlashni o'rgandik, proyektlar. Ustozingiz kim edilar? Mirzabek Atayev. Mirzabek Atayev juda yaxshi. Endi bu yog'iga nima qilmoqchisiz? Bu yog'iga men veb-da sizlarga o'qiyapman. Datada o'qimoqchi bo'lgan bolalarga nima maslahat berardingiz? Maslahatim shu yerga o'qiyacak bo'lsalar o'qiyarsinlar, zo'r darslar zo'r o'tadilar. O'xshash kerak. Maslahatlar kelib o'qing. Sizga omad tilayman, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Men ofis dasturlar kursini tugatgan Sherjon Azrayev bo'laman. Qanaqa bo'ldi kurs? Yoqdimi? Menga juda ham yoqdi. Motivatsiyali darslar, hayotimdagi o'zgarishlarni yana bir xor his qildim. Zo'r bo'ldi. Juda yaxshi. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ataxonova Maftuna. Maftuna, sizni tabriklaymiz. Eng avvalo rahmat. Kurs qanaqa bo'ldi umuman? Kurs zo'r bo'ldi. Boshqalarga tavsiya qilasizmi bu kursni? Albatta. 100% o'rgandim deb o'ylayman. Endi kompyuterni, dasturlarni, to'g'rimi? Ofis dasturlarini. Ofis dasturlarini ichida nimalar o'rgandingiz? Siz nimalar bo'ldi? Word, Excel, PowerPoint. Shu 100% o'rgandik. Hammasini o'zim uchun javob berib bilaman 100% deb. Kursda qanaqa kamchiliklar bo'ldi? Yo'q, kamchilik bo'lmadi. Zo'r bo'ldi. Rahmat, sog' bo'ling. Yaxshi, rahmat. Aslan. Aslanni ham yaxshi ko'radi. Qalaysiz Aslanbek, yaxshimisiz? Хорошо. Хорошо. Tabriklayman sizni tugatganingiz bilan. Спасибо. Qanaqa bo'ldi darslar? Вообще прикольно. Вообще прикольно. Endi bu yog'iga nima qilasiz? Я продолжаю почти все курсы буду продолжать. Siz bizga va'da bergandingiz, esingizdami? Qanaqa va'da berganingiz? То, что я стану самым богатым человеком в мире? Да. Да. Hozir ketyapsiz mana shu yo'l bo'yicha, to'g'rimi? Mayli, ishingizga omad tilaymiz. Спасибо. Спасибо. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. O'zingizni tanishtirib, Ulug'bek, qalaysiz? Zo'r. Nimalar o'rgandingiz kurs davomida? Kurs davomida C++ o'rgandik. Keyin Lego, 3D modellash, keyin Junior konstruktorini o'rgandik. Zerikarli bo'lmadimi darsda? Yo'q. O'qishingizga omad, sog' bo'ling. Rahmat. Dalish Artur. Qaysi? Qalaysiz? Что, я узбекский, я понимаю. Как ваши дела? Нормально. А вам понравились наши уроки? Да. Теперь чем будете вы заниматься? Не знаю, может быть, я пойду игры создавать. Игры создавать? Да. Молодец, подыхлимаясь, побыли. Дальше китамись. Arxitektura dizayn kursi bitiruvchilarimiz. Assalomu alaykum hammaga. O'zingiz tanishtirib o'rganing. Sultonov Umarbek. Sizniki? Ro'zmen Mustafa. Sizniki? Umarbek Kamzan. Jonobek Sodezbek. Kurs qanaqa bo'ldi? Yoqdimi sizlarga kurs? Yo'q, ajoyib. Zo'r. Endi bu yog'iga rejalar qanaqa? Ish. Kirish. Proyektlaringiz bormi? Umuman kurs davomida proyekt egamisiz? Ha, menda yo'q tanimayman. Hammada proyekt bor. Mana bunday qilishyapti, hammada proyekt bor deyishyapti. Ha, hammamiz ikki sinfda o'tdi, shunchadan turdi. Ularda hammada proyekt. Juda yaxshi. Umuman kursni tavsiya qilasizlarmi boshqalarga? Ha, gelaversin. Ajoyib, zo'r.
команда ойду. Зор. Үрәтсез зор. Дамыла, Асламова, Шерзат Дамыла. Шерзат Дамыла. Албатта, улар кәттә тәҗрибәгә ия. Хамаге рәхмәт. Битру кеҗә белән тәбриклейбез. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Атахан үткәнсез? Кайсы курсны үткәндегез? Офис та. Офис астында эшләр, турымы? Курс каната булды. Зор булды. Зор булды. Яхшы. Ортагыңыздан хәл сорап алсам. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Үзеңне таныштырып үтәм. Мен Розметов диярбек. Диярбек, кайсы курсны үткәндегез? Офис та сурлаш. Офис астында эшләр, турымы? Ха, офис астында эшләр. Курс каната булды. Зор булды. Креатив булды. Кемчекләре булмады мы курста? Юк. Кешеңиз яхшы. Сау булыгыз. Rabbek, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dersler kanaka bo'ldi? Juda ham maraqli, ajoyib bo'lib o'tdi. 3 oy davomida ko'pgina narsalarni o'rganib o'tdik. Shu o'rinda shu yerga yetkazishimizga yordam bergan ustozimizga rahmat aytaman. Bizga shunchalik bilim berdi. Taza kelgan vaqtimizda ko'p narsani bilmasadik. Shu vaqtda sabr chidab o'rgatdilar masalan. Yaxshi, endi bu yo'lga rejalar qanaqa? Asosiy rejalarim endi ko'proq o'zim ustida ishlab praktika etib, ko'proq ustozni ishlarini ko'rib borish harakat etaman. Keyinchalik shu yo'nalish bo'yicha reklama bo'yicha ko'proq ishlashni istayman. Assalomu alaykum. Darslar qanaqa bo'ldi? Yaxshi, zo'r. Men o'ylagandan ko'proq bilim oldim, o'ylayman. Endi bu yo'lga rejalar qanaqa? Rejalar bo'yicha endi praktika etib, asosan o'rganib görüp net kararlarımız lanstanış. Kursta kanaka kemçilikler böyle. Kursta kemçilik yok da böyle mi diye. Belki vardır. Kursta zingiz ne? Ay tamız. Çıra bıttıra da. Sof. Yok demek. Yok yok da böyle mi? Sağ olun. Sağ olun. Şengizge ama. Merhaba dostlar, bizde yana bitta qizg'in jarayon tugadi. O'quvchilarimizning fikrlarini, maslahatlarini, niyatlarini bilib oldik. Agar siz ham datada o'qimoqchi bo'lsangiz, bizning eshiklarimiz uchun doimo ochiq. Bor yo'q ro'yxatdan o'ting va harakatingizni boshlang.